Qanaqa qilsanlar o'zi, ha? Ombir bilan arrani farqiga borasanmi? Arra-ku bu. He, o'g'lim bo'lganda hamma narsani tushunardi. Afsuski, o'g'lim yo'qda. Adajon, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Dard bo'ldi. O'tsan ham bu yoqqa. Adajon, qayerga ketyapsiz? Nima ishlaring bor? O'tirlaring. Bitta narsani eplolmaydi. O'g'lim yo'q deb o'ksimang dada, sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'lim yo'q deb o'ksimang dada, sizni juda yaxshi ko'raman. O'g'il bo'lib xizmat qilolmasam-da, dada sizga jannat sovg'a qilaman. O'g'il bo'lib xizmat qilolmasam-da, dada sizga jannat sovg'a qilaman. G'animat dunyoda eng g'animatim, hatto soyasi ham buyuk davlatim. G'animat dunyoda eng g'animatim, hatto soyasi ham buyuk davlatim. Aslida duosi mening jannatim, dada sizga jannat sovg'a qilaman. Otam sizga jannat sovg'a qilaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Qizlarim, hali ham uxlamadingiz-ku. Adajon. Kech bo'lib ketdi-yu. Meni kechiringlar, xo'pmi? Kechiringlar. Xo'p, adajon. Dadam sizga jannat sovg'a qilaman. Otam sizga jannat